Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Migrant kanaliga xush kelibsizlar. Rossiyadagi biz yuridik firmamiz tomonidan ko'rsatilayotgan xizmatlar haqida ma'lumot berishda davom etamiz. Endi bugungi efirimizda, ya'ni bir yurtdoshimiz tomonidan PP4 statya 26, ya'ni o'sha shtraflar sababli, ya'ni Rossiyaga kirganda ma'muriy javobgarlikka tortilganligi uchun 2 va undan ko'p marta 3 yilga zapret qo'yilgan. Bu narsa 8 sentyabr 2021-yilda zapret qo'yilgan. Endi bu narsani ochish, bu narsa biz hozir tomonidan bekor qilindi. Buni asosiy sabab, bunga asos qilib o'sha Rossiya prezidentining farmoni. Ya'ni biz bilamizki, 2021-yilda Rossiya prezidenti farmoniga ko'ra 15-iyundan 30-sentyabr oralig'ida Rossiyada yurgan chet el fuqarolariga Rossiyaga kirishga zapret qo'yish yoki sud orqali advokatlik qilish mumkin emas edi, lekin shunday bo'lsa-da 8-sentyabr kuni zapret qo'yilgan. Mana biz e'lon qilgan edik kanalimizda, shunaqangi prezident farmoni asosida ochsa bo'ladi deb, kimdir ishondi, kimdir ishonmadi, lekin ko'rib o'tiribmizki, 8-sentyabrda zapret qo'yilgan bo'lsa, 12-noyabr kuni biz Moskvadagi Nikulinskiy rayonli sudga isk topshirganmiz va 6-dekabr 2021 kuni bu sud bo'lib, sudda shunaqangi bekor bo'ldi. Ya'ni sud tomonidan MVD tomonidan qo'yilgan zapret noqonuniy deb topildi va bu narsa bekor bo'ldi. Hozirgi kunda ushbu vatandoshimiz Saidov Rossiyaga kelib, hozirgi kunda shunaqangi bemalol patent olib, mehnat faoliyati bilan shug'ullanyapti. Ya'ni oxirgi 1,5 yil davomida biz mana statistikani aytishimiz mumkin, 22 ta biz vatandoshlarimizni shunaqangi prezident farmoni asosida zapretlari va sud orqali qilingan udvariyalar bekor qilingan. Sizlar ham bundan foydalansanglar bo'ladi. Ya'ni kim 15 mart 2020 yildan 15 iyun 2020 yilgacha sud orqali udvariyaga bo'lgan bo'lsa yoki 2021 yilda 15 iyundan 30 sentyabrgacha sud orqali udvariyaga bo'lgan bo'lsa yoki zapret qo'yilgan bo'lsa, sizlar ham bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Moskvadagi biz yuristlarimiz yordam berishadi va shunaqangi prezident farmoni asosida mana 22 ta odamni zapretlarini bekor qildik. Sizlarga ham qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Salomat bo'linglar, kutib qolamiz.